Që nuk je si ai, dole ma si se ai. Ke thonë se m'lëndon si ai, si ai, ai, ai. Ke thonë që nuk je si ai, dole ma si se ai. Ke thonë se m'lëndon si ai, si ai. Assalomu alaykum, sizlar bilan kompaniya Mikrokam. Hop, bizni hozirgi обзор imizda bizda bor tovarlarni ko'rsatib o'tamiz. Birinchi navbatda bu yoqda diktofonlarimiz bor. Ovoz tiniq yozib oladi, har xil modellari bor. Va tepada ko'rib turganingizdek, o'zinglar bilan olib yurishga kameralar bor. Hop, tugmacha, pult ko'rinishda, зажигалка ko'rinishda, soatlar bor, и ruchkalar va yana очки ko'rinishda ham kameralarimiz bor. Kepkalarda, misol uchun, mana bunaqa mashinalarga qo'yib qo'yishinglar bo'ladi. Vertolyot kameramiz ham bor. O'zinglar bilan olib yurishga kepka. Bu yoqda mana o'zinglar bilan olib yurishinglarga, o'z xavfsizliginglarga ishlatish uchun и переговор, oldi berdi suhbatlarda yashirin holatda gap so'zlarni yozib olsanglar bo'ladi. Misol uchun, барсетка lar, ayollarga sumkalar bor. Bu yoqda anaqa sumka bor. И bizani faxriy yorlarimiz, sertifikatimiz bor. Va bu yoqda kameramizni sifatini ko'rsanglar bo'ladi. И bizga kim ishonadi? Shu yerda mijozlarimiz ham ko'rsatilgan va yana bu yoqda uy, ofisga qo'yib qo'yishinglarga, bolalarni nazorat qilishga yo xodiminglarni nazorat qilishga mana shu yerda ko'rib turgan hamma narsalarda kamera o'rnatilgan. Hammasi yashirin holatda. O'z xavfsizliginglar uchun, o'z himoyanglar uchun ishlatsanglar bo'ladi. Va yana bizada именно shu narsalarni qidirib topadigan detektorlarimiz ham bor. Kamera, hop, скрытый kamera, прослушка larni qidirib topadi. И bizada yana GPSlarimiz bor, har xil modelda. GPSlarni aniq tiniq ko'rsatadigan. Kimga yana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda saytimizni ham qoldiramiz и nomer qoldiramiz. Batafsil ma'lumot o'sha yerda. Xayr, salomat bo'linglar.